Allo. O'rtog'im so'ragan. Anavi o'rtog'ingizni olib chiqing unda, sal bir soatdan keyin ko'rishamiz-da. Madina olib chiqsin. Madina olib chiqsangiz ham bo'ladi. Keyin, alo. Nima desa bo'ladi? Mani ismim o'zi, mana bilmagan bo'lsa, Abdulaziz. Ha? E, to'xta, hozir man Buyoqqa. To'xta, Buyoqqa. mani qizim emas, mani qizim emas, ol qo'lingni. Kimni qizi? Kim bu? Qanaqa? Sani qizingmi? Hozir Madi dedi o'zi. Madimi, Sarvimi dedi. Ha, sanga Madi, sanga qaysi biri edi? Madi, buni qizi Sarvi? ikkalasi ham. Sarvi sanga, saniki Mani Madi. qizim yo'q. Qaysi biri chiroyli? O'zi gaplashyotidi. Qaysi biri chiroyli? Madimi, Sarvimi? Qaysi biri? Madi. Madi chiroyli. Bu bu Madi. Nima farqi bor? Sen ko'rishmoqchimiding? A? Voy! Ur, ur, ur ikkovi. Kuldirchi. Kul. Bad. Yo'q, mana bunaqa narsaga kulma. Bo'pti. Bo'pti, qara. Assalomu alaykum, bugungi kunimizda. Ey, jim. Serqa aytib berlaringmi? O'tiraman. Давай, tur, tur. Mana tur, tur. Voy, Bo'pti, bo'pti, ayta, ayta, ayta. Давай, tur. Quyosh. Qo'ling. Xo'rolkan elga baxt shod. Kulma. Bir sen o'zing do'stlarga yo'ldosh, mehribon, mehribon, to abad yashnasin. Kelishvolaring. Yashagan to abad. Yashnagan, yashnagan ekan. Sen ne To kulyapsan? abad. Man kulishim. Fanijot. Nima deyapsiz? Ey, bo'ldi. Стоп. Salla ne o'yin qilyapsanlar? Salla ne o'yin qilyapsanlar? Mani o'yin qilyapsanmi? San o'yin qilyapmanmi lekin? Voy, qo'ling, man qo'lim ketyaptimi san tomonga? Сразу qo'ling pastga tushishi kerak, давай. Pastga. Otash, san ham. Urmar o'rnimga. Bolani qo'lim bormaydi urishga. Bu bo'lmaydi, baribir oyimga ko'rsataman. И Oy, oy, oy. Oy, Abdulaziz kelyapti. Podyezdda tezroq bo'ling. Abdulaziz podyezdga kelyapti. Manga kirib turing. Ana kiring, kiring. Sirlarimni bilib beraman sizga. Siz o'sha kiring. Kel, Abdulaziz. Yossam? Endi yig'ishtirmagan, man desam ham shoshilib chaqirib qoldi. Qalaysan? Yo'q, yaxshi, yaxshimisan? Qalaysan, Otash, yaxshimisan? Kel, o'tir mana bu yerda. Nima chaqirding? Muhim gapim bor, juda ham muhim gapim bor. Qanday muhim gaplar ular? Qara, man doim seni xafa qilyapman, чтобы videolarni qo'yyapmiz-ku Instagramga. Hamma yozyapti, opasi yomon, yomon deb. Mani dilim qattim og'ridi. Tushunasizmi? O'shaning uchun bugundan boshlab o'zgarmoqchiman. Qilaman, pul mulmi, qizlarmi? Sirlashaylik degan narsa borda bu yoqda. Da, endi biz opa ukamiz. Aloqam bor demaydi, to'g'rimi? Qanday ishlar? Ha, qaranglar, oramizda sir bo'lmasin. Kimgadir sirlarim aytgim kelyapti. O'shani sanlarni chaqirdim. Man sanlarga aytay sirimni, sanlar manga aytgin. Mana shunaqa qilib yaqin bo'lib yuraylik dedim. Nechonsanmi? O'shaning uchun Video olsam? Yo'q, klientim yozyapti, o'shanga yozib o'tiruvdimda. Mana yozyapman, ko'rmayapsanmi? Sen, man hozir sirimni aytaman. Bitta o'rtog'im bor edi, erga tegyapti, lekin yaxshi ko'rganiga emas, rosa qiynalyapti bechora. Uni ko'rmay siqilib ketyapman. Ko'rasanmi? Judayam og'ir sirlarim borda. Aytamiz. Tur, opangmi? O'shada, man senga yomonlik tilarmidim Bo'pti, uka? unchalik yomon emas. U erkakchilikda любой narsa bo'ladi, любой. Oyimga hech qachon aytmayman. Sigaret chekaman. Да, bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi-da. Hech Endi qanaqa. ora-orada siqilib qolsak, pivo uramiz. Да, hammada bo'ladi bu narsa. Erkak Да, конечно, bo'lishi kerak Endi bunaqa baribir narsa. o'g'il bolamiz, qiz bolalar, конечно, muammo yo'q. Kim Xohlasang, manga aloqaga chiqsang, man yana topib beraman. Qizlar, Voy, конечно, takoylar. Voy. Aldamaydi, nima Ha. aytdi endi. Ha, O'sha, ha. o'sha nima qilib bo'lmaydi, otilmaydi. Nima? Qizlar, Nima deydi? Ya? qani? Oyi, o'zingiz давление ngiz chiqmasin. Ha, oyi, uring. Mana shu ichadi, mana shu ichadi. Chiva, qanday? O'zicha ishondi deyman. Mana otasi. Otasi. Uring, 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 otashni ham uring. Oyisi rahmat aytadi, oyi, uring otashni ham. Bechora mana bu bor kirsan ham. Mana oyi, uring. Qochishini. Ichmayman. Sizlarda muammo yo'q Bekor video olmayotgan ekanlar. Oyi, qarang, sizni kuchingiz yetmaydi-ku, oyi, oyi, mana. Ay! Shunaqa bo'ladi-da. Opangni urdi. Oy, mani urdi. Bundan keyin ko'chaga chiqmaysan. Qilasan, tushundingmi? Kurash tushmoqchimisiz? Qoch, qo'lingni ol. Endi ko'chaga вообще chiqmaysan, tushundingmi? Uring. Eshitding-a? To'xta. Ko'chaga bundan keyin umuman chiqmaysan. Chayon. Umuman. Hozir xayrlashib ikkoving. Xayrlashish. Sani oyingga aytib beraman hammasini sen. Bechora. Tushundingmi? Hayvon. Sizdan muammo Вообще yo'q ekan, chiqmaysan. Plus. Nima bo'ldi?